Mana bizada yangi garderob ko'rishinglar mumkin. Mana bu nikelda probkalardan plastmassa qo'yilgan. Ilganlar endi tushib ketmaydi. Bularda uzunligi 1,5 metr, balandligi 1,5 ga 1,20 bo'ladi. Polkalari 2 qavatli, gulli simdan qilingan, juda chiroyli ko'rsalar ham bo'laveradi. Mana kraskalari ham gullaydigan kraskadan, uncha munchaga ko'chmaydi bu kraskalar umuman. Balonchalarni ikki xili bor, plastmassaligi bor, temirligi bor. Zakazga qarab qilib beramiz. Polkalari boltga bo'ladi. Ko'rsalar ham bo'laveradi. Buni сварка qilinmagan polkalari. Boltga turadi. Bemalol bir kishini ko'taradi. Mana bunda держатель yo'q. Profil teshilgan. Bolt gaykali qilingan bular. Mana. Xullas, juda sifatli mahsulot. Ko'rishinglar mumkin.